vakillik.uz. Dünyaya qattiq muhabbat qo'ymaslik kerak. Meni baxtim, meni saodatim mana shundan iborat degan bir tasavvurga kelmaslik kerak. Va shuni barobarida albatta halol yo'lligidan topishligimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam siz yeydigan narsalarning eng pokizasi kasbingizdan bo'lganidir. Farzandlaringiz ham kasbingizdandir dedilar. Ya'ni bolalaringizni dunyosi ham sizga yeyishlikka muboh deydi. Bolalaringizdan so'ramasdan ota olib yeyar ekan bolasiniki. Chunki u bola ham uni kasbidan hisoblanar ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "La yadkhulul jannata jasadun ghudiya bi haromin." Harom bilan oziqlantirilgan jasad jannatga kirmaydi. Mana bunga juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki maqsadimiz jannat bo'lsa, demak, o'sha ichimizga kiradigan, oziqlantiradigan narsa albatta halol bo'lishligi kerak. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da bir xizmatkori bo'lar edi. U zotga doim bir narsalar olib kelib berib, hadiya qilib turardi, o'shini yeb turardilar. Bir kuni qo'yib qo'ygan ekan haligi bir ovqatni, undan kiribdi-da o'shindan tanovul qildilar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Hali xizmatkori kirib, "Ya Abu Bakr Siddiqqa qarab, ya amirimam, men hozir yegan taomingiz qanaqaligini bilasizmi?" "Yo, bilmayman. Halol sen qo'ygan taom, to'g'ri, lekin men bir paytlar baxshi edim, folbin edim. Shu paytda mendan shu bitasiga qilib bergan ishim uchun qarzi bor edi, shunga keltirilgan pulini hisobiga edi bu", deydilar. Abu Bakr Siddiq shunday o'tdilarda qo'lini tiqib bor narsani qusib chiqarib yubordilar. Mana shunchalik darajada e'tibor qildilar. Shuning uchun jismga sahobalar hech qachon harom kirgizmaganlar. Haromdan qochganlar. Bir narsani esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Mo'min musulmon banda bir-birini tijoratda bo'lsin, boshqada bo'lsin, yaxshi sherigi bo'lish kerak. Hozir tijoratchilarimizning ichida bitta tashvish, hamma tadbirkorda ko'p tashvish, birovlardan haqqini undira olmaslik. Nechtasi kelyapti, palonchi bilan qiluvdi, haqqimni bermayapti. Palonchi bilan qiluvdi, xiyonat qilib qo'ydi. Shuning uchun odamlar biror bir ishni sherikchilik bilan qilishdan qochyapti. Hammamiz shu iloji boricha birov bilan sherik bo'lmasam deyapmiz. Chunki sheriklar xiyonat qilib qo'yapti, boshqa qilib qo'yapti, hatto sherikchilikni yomon ham ko'ryapmiz. Hech qachon men sherikchilik qilmayman deyotgan odamlarni eshityapmiz. Lekin aslida sizga hozir biror bir kishi kelib turib aytsa-ki, "Men siz bilan sherik bo'laman, uchinchi sherigimiz o'sha juda bir badavlat, qudratli bir odamni o'rtaga qo'ysa-da, men bitta sherik, bu bitta sherik, siz bitta sherik" desa, darhol unaysiz. Chunki narigi odamni qudrati bor, dunyosi bor, hamma yo'g'i bor, imkoniyati bor. Mana shunda yoki palonchi eng katta odamni aytsa, unaysiz. Lekin Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, bitta hadis quddusiyni keltiryapti. Yaqulullohu ta'ala, Alloh shunday deydi ekan: "Ana thalithu sharikayni ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu fa idha khanahu kharajtu min baynihima." Agar deyapti Alloh taolo, ikkita mu'min banda bir-biriga xiyonat qilmasdan yaxshilik bilan sherik bo'lsa, men uchinchi sherik bo'lib qo'shilaman deyapti. Alloh bilan sherik bo'lishni endi tasavvur qiling. Alloh sizning uchinchi sherigingiz bo'lsa, bu qanday ham katta baxt. Alloh aytibdi. Lekin bittasi ichidan xiyonat qilsa, men ularni sherikchilikni tashlab chiqib ketaman deyapti. Uniga shayton kiradi. Shuning uchun aslida sherikchilik yaxshi narsa. Agar ikkita musulmon birodar, mu'min bir-biri bilan keling, Alloh uchun sherik bo'lib bir ish qilaylik, muzorabami, tijoratmi, nima bo'lsa qilaylikda, xiyonat degan narsani qalbimizdan chiqarib olaylik, uchinchi sherigimiz Alloh bo'ladi desa, bundaqa sherikchilik, bunaqa barakotlik tijorat bo'lmaydi-da. Chunki hamma to'siqlar olinadi-da. Hamma to'siqlar olinadi, chunki Robbimizni Razzoq bo'lgan Robbimiz bizga sherik bo'lyapti. Ana shuning uchun azizlar, sherik bo'lgan mahalda hech qachon niyatini buzib sherik bo'lib bo'lmaydi.